arkadaşlar. Hazır biz Sharjadamız. Sharjadagi townhouse ve villalardan iborat community'ga keldik. Bu yerda juda ham katta daraxtzor, ko'kalam zorlashtirish ishlari bilan birgalikda juda ham chiroyli townhouse'lar qurilyapti. 5000 dan ortiq bu yerda daraxtlar mavjud. Hozirlarda ichkarini ko'rsatamiz sizlarga. Bu yerda basen joylashgan. Kechki paytda mana bu yerda dam olib o'tiradigan joylar, kachelalar ko'ryapsizlar. Mana bu yerda mangal, bemalol go'shtlarni pishirib, bu yerda do'st oshna og'aynilar kelganda bemalol bu yerda mehmondorchilikda shu yerda qilsa bo'ladi. Mana bu ichkariga kirganda dam oladigan mehmonxona. Bu yerda mehmonlarni kutib olsa bo'ladi. Qarang, keng mazza. Mana bu televizorni qarang, tomoshani kinoteatr. Bu yerda bemalol ovqatlanadigan joylar. Hozir bu yerda oshxona, yotoqxona va ikkinchi qavatdagi yotoqxonalar bilan sizlarni tanishtiramiz. Bir oshxona to'liq jihozlangan, 6ta 5ta ko'zlik komforka, mana bu yerda to'liq shkaflar, mikrovolnovka, duxovka, plus ish yuvadigan mashinkalar, hammadan ham mana bu xolodilnik, 2 kameralik xolodilnik to'liq jihozlangan, bu yerda bo'ladi. Mana bu yerdan 2-chi qavatga chiqiladi. Bu yer laundry room, ya'ni kir yuvish xonasi. 5ta yotoqxonadan tashqari bitta maid room bor. Bu enagalarni yoki xizmatkorlarning xonasi desa bo'ladi. Bularning ham alohida washroomi bor, bu yerda yotoqxonasini joylashtirsa bo'ladi. Xo'p, bu yer kirish shu yerdan kiriladi. Tashqaridan shu yerdan kiriladi. Bu yerda mehmonlar uchun alohida yuvinish xonasi bor. Mana bu dizaynni qarang. Bu mehmonxona arabski dizaynda qilingan. Juda ham chiroyli va hamma xonada eng zo'r tarafi smart room, smart house. Hamma xona mana shunaqa tablolar bilan boshqarsa bo'ladi. Mana bu yerda klimat kontrollar bor. Hamma yo'qdi, mana shu tablolar orqali boshqarsa bo'ladi. Mana bu birinchi yotoqxona. Birinchi yotoqxona master bedroom, divan, trimo, bu yoqda dush alohida va garderob alohida. Hozir biz 2-chi qavatga chiqdik. 2-chi qavatda 4ta yotoqxonasi bor. Bundan tashqari mana bunaqa dam oladigan joylari bor. Televizorlar ko'rib bemalol dam olsa bo'ladi. Yotoqxonaning qarang, go'zalligini. Mana bu yoqda balkon bor. Balkondan qarang, bu yoqda daraxtzor. Hammadan ham yoqqani community'da jami 5000 dan ortiq daraxtlar bor. Mana bu uyning hovlisi. 2-chi qavatda 4ta yotoqxona bor. Hozir yana ikkitasini ko'ramiz. Bu 3-chi yotoqxona. Bu ham master bedroom. Bu yoqdan ham balkonga chiqsa bo'ladi. Bu yoqda dush ovozi bor.
Gardırop. Bu 4-chi otoqxona. Bu yer detski desa ham bo'ladi. Mana krovatlarni ham ko'rib turibsizlar. Farzandlar uchun alohida yotoqxona. Bu yerda yuvinadigan xonasi alohida, garderobi alohida. Mana bu katta ko'zgu oyna. Yana ham chiroyli qilib turibdi xonani. Va bu yoqdagisi oxirgi 5-chi yotoqxona. Ko'rib turibsizlar. Bu ham xuddi shunaqa master bedroom. Dusha va alohida, garderob alohida. Mana bu primo. Bu yerdan ham uyni hovlisini ko'rib tursa bo'ladi. Basseyn ham ko'rinadi. Xo'p do'stlar, bu Sharjada joylashgan va hozir qurilishi davom etyapti. Biz showroomdamiz, xuddi shunaqa bo'ladi uylar. 5 yotoqxonalik townhouse'lar 6 million dirhamdan boshlanadi. Bundan tashqari 4 xonalik, 3 xonalik, 2 xonalik townhouse'lar ham mavjud. Ularning narxi yotoqxonasiga qarab turib pasayib ketadi. Qurilish davomida 50% ni to'lab, qurilgandan keyin qolgan 50% ni to'lab olsa bo'ladi. Agar kimga shunaqa townhouse'lar kerak bo'ladigan bo'lsa, narxlari bo'yicha, payment plani bo'yicha bemalol bizga ichkamizga yozsanglar bo'ladi. Biz hamma ma'lumotlarni, sizga kerakli ma'lumotlarni berishga tayyormiz.